do'mbira chalib chag'ning ustidan kelib qarasa bir chanqovuzning tovushi kelyapti. Shunda do'mbirasini to'xtatib, chakka kallasini tiqib, "O, insmisan, jinsmisan, odammisan, odam o'g'limisan? Yerning ostidan kelayotgan sozning egasi kimsan?" degandan keyin, "O, menman. Men ham odam bolasiman. Aqli chalasiman. Aql yetgan norasiman. Agar sen ham odam bo'lsang, menga bir xizmat qilsang, bir to'da chanqovuz qildim. Shu chanqovuzlarni qo'lingga olsang, chanqovuzlarni qo'lingga olsang, Qo'shanning bozoriga olib borib sotsang, yormi seniki bo'ladi, yormi meniki bo'ladi, turli taxminlarni olib kelib bersang dedi. Bo'lmasa tayla aytganingni qilaman, bekor yuribman. Men ham bir ishni bo'lib qolaman. Degandan keyin lekin bir katta ro'molga tuyib, zong'illatib osmonga otdi, alam degan yerga chanqovuz to'dasidan chiqib ketdi. Shunda Qo'yquvvat yerdan temirtak topgan qulday bo'lib, chanqovuzlarning birini qo'yib, birini chalib, Qo'shanning bozoriga kelib, lekin ro'molni joyib chanqovuzlarni oldiga qo'yib, turli nog'mada chanqovuz chalib berdi. Shunda qirqin qizlar Oytavuga, Olavga oyim, har qaysini qit'adan kanizi bor, bozorda oralab yurgan edi. Buning chanqovuz chalayotganini ko'rib, "O, Qo'yquvvat kal, gapirmay turg'in, kallang sosiyapti. Bu chanqovuzlarni o'zing qildingmi?" dedi. "Yo'q, o'zim qilganim yo'q, usta qildi" dedi. "Ammo ustangni kim deydi? Ustamning otini ham bilmayman, yurtini ham bilmayman. Ha bir chagda yotgan ekan, oradan ko'p yillar o'tgan ekan. Ana shu chanqovuzni shu qildi" dedi. Bo'lmasa shashma, shu chanqovuzning luktasining pulini beraman, jey ro'molni dedi. Qani endi luktasiga sotamaysam, sizni bilan birga ketabaysam, deb ro'molga lekin chanqovuzlarni tuyib, Tavukoyimning qo'liga berdi, bir changal tilla berdi qo'liga. Bechora endi ketmoqchi bo'layotgan, "To'xta" dedi, "Chaqa bormaysan, meni bilan yurasan." Qirqin qizlar sizlarga javob dedi, "Shu kar bilan ikkoviz gurunglashmaliman" deb qirqin qiziga javob berib, kalning qo'lidan ushlab, bir g'aflat joyga olib borib, "Bu yoq qara kal. Shona durpim toli-tol. Mening so'zimda agar ikki qilsang, bir joyda xabar qilsang, kallangni sholg'amday qilib olaman" dedi. "Tavba qilayin, oddiganingda o'ylayin, xizmatingda bo'layin, nima desam aytganingni qilayin. Bobojonim nima deysiz?" degandan keyin aytdi, "Shu chanqovuz qilgan odamning oldiga olib borasan meni" dedi. "Lekin kunduz kuni yurmaymiz, kechasi olib borasan." Bilgandan keyin kalda sho'xligi keldi. "Agar olib bormasam qaytasan" dedi. "Ha, juvarma o'lgur sho'ng'ir kal. Kallangni olaman, bilganimday qilaman" degandan keyin "Kallamni olsam, sen ham bora olmaysan, hech kimni ko'ra olmaysan. Men ham o'zi dedi, bexotin yuribman, undan o'lganim yaxshi emasmi? Olsang ol dedi, bir kallamni" dedi. "Ha, juvarma o'lgur sho'ng'ir bekarga kal bo'lganing yo'q. O'sa nima qilayin" dedi. "Men ham dedi, bir jerkagananga minsam degan umidim bor. Meni jerkagananga mindirasan, ko'tarib borasan, o'zi joqin joy. Shunda ko'rsataman" dedi. "Ha, uying kuygur bepada" dedi. "Mayli mindirsam mindiray, lekin gapirmay yur, og'zing ham sosib ketgan, kallang ham sosib ketgan, yuragimni ko'taradi" deb o'sa bo'yniga nama mindib, Qo'yquvvatni iniga mindirdi. Shunda avaylab
Bakanaga tabanımla tırtıp arayaptı. Uyun kükür kalmayacağımını kıma. Akbadanımda karaytasan. Dep aytavka. Qayqıvatlı ko'tarib jo'nadi. Qayqıvat mening ustidagi Parvardigar yo'lning uzog'ini bergin bir maydan minib qarayın. Şundan ese urib ketsa ham oltiga oziqa bo'ladi. Deb jerkasida Allohdan tilab Parvardigar yedi yo'lning uzog'ini bergin deb o yoqdan yur, bu yoqdan yur deb aytavkaga mingashib borayotgan joyi ekan. Allah
Sası yaptı da ya kalkıvat. Cumhur'a vardı ya başına. Yeki anar ya silbillem. Bize bir avarandım. Hoytava kendine düşüden. Kalkıvat geldi ya. Aytavka hakimning jamalini ko'rish uchun mana kalni ko'tarib yurishdan ham uyalmadi. Chagning boshiga olib borib ko'rsatdi, mana shu mulla akimning chagi bo'ladi dedi. Shunda Aytavka Sinasiga o'ylab, to'tiday bo'ylab, tirnaday so'ylab. Qorong'i kecha edi, paypaslab har yerlarda mo'ljallab. O kal. Endi piyoda borasan, bir yerga gap chiqarsan, ona qo'limda o'lasan. Endi bu yog'ini menga qo'y deb aniq hakimning yotgan joyini bilib iziga sharillab qaytdi. Ertani tong saharda Toyshaxon otasining qoshiga borib, otajon, ko'nglim noza bo'ldi, olamim toza bo'ldi. Men lekin mana ulungiz yo'q, o'rningiz yo'q, qizingiz bor, qadringiz bor. Men O'zbekning turgan joyini borib, mollarini, to'ylarini, toylarini, tuyalarini ko'rib kelayin. Menga 40 ta jilik bersangiz, birga hamroh qilsangiz, degandan keyin yana jonim tasadduqim bo'layin, xizmatimda o'layin. Borsam borg'in, mana ertaga 90 tuyaga norizlarni 90 jigitni beraman. Seni qo'rib yuradi, borgan joylaringda sayr bog'larga o'ynab yurgin, ko'rgin. Tugallab kelgin. Otasi ijtimoni bilmaydi. Shunda 90 ta jigitni olib ertasi. O jigitlar dedi, mana shu yerdan o'tov tigasan, hammukni sug'asan. Shag'ning atrofiga borib, lekin mana otlardan tushdi. O'tovni shu yerdan tigasan, 40 kecha 40 kunda sizlarga muhlat beraman, shu yerdan yerni qazasan. Şu zindanning ostidan borib chiqasan dedi. Şu ishni qilginchakay, senga yurtqa qaytuv yo'q. Deb farmonni berdi, mana 90 ta olib jigit xizmatga kirib ketishdi. On 14 kecha kunduz deganda O'tovning ostidan loqim qozib, Hakimbekning chagidan kelib chiqishdi. Shunda farmoni olay Aytavka har kuni kelib xabarlashib turardi. 90 ta jigit xabarini berdi. Tavka oyim borib ko'ring, chagning tubidan chiqdi. Degandan keyin bo'lmasa sizlarning xizmat haqlaringizni beraman. To'badan o'sha qo'yasan, to'ba qo'ylardan so'yasan, go'sht bilan mana sharobdan to'yasan, yomonlig'ingni qo'yasan. Deb lekin mana qo'ylarni so'yib, qozonni qo'yib, sho'kasha ob anjamini berib, 7 ta mirg'azabni Aytavka yetkazib kelib, bularni mas qilib, 90 ning ham kallasini shalqanday qilyapti dedi. Otamga borib xabarni qiladi, meni ham shu dorga oladi deb qo'rqib turishlarni Aytavka qilgan edi. Bulardan ko'ngli to'lgan edi. Ana Aytavka bir ishlarni qilib bersin. Oradan 6 yil o'tdi. Hakimbekning qoshida turgan jonivor g'oz gapga ham tushunadigan bo'ldi, ikkovi mingashdi. Ana shunda oqsoqqalga qarab, jonivor
Hocam memleketine barasan, mening yelatımda ko'rasan. Şoparına xat bitaman. Bergan tuzumning haqqi hurmati shu xatni hojatga olib taylaysan deb. Qo'lini kesib qon chiqarib. Hakimbek lekin mana qog'oz qalam qilib, bo'lgan voqeaning hammasini xabar qilib, jonivor qoziga qarab, shirxo'ra qozim hujjatga borasan deb ikki og'iz qozga qarab gapirayotgan joyi ekan. Geceler günü ya yoldaşım, ardımda otanaya aksavaz. Her gün söyleşkene yoldaşım, gelmergende ayeke kodu, yeke kodu ay tam yıldızına. Hocam dikilde taşına vurman, Özbek Komrat Belçin kılay, arzım tınlaya mumlu yelden, Tanrım'ın ay yalgızladı ya. Gelme kira odetilinge, Hızırlar carsın canıma, bir gen tuzumamın hürmetiye, Varasan hocam yelgeyi. Gündüz yürümeye gece uçkun, çöllerde görmesin laçın, musafir manay benim için, Hocan katkay varım gelgin. Sena bulağdı hizmete, bir Xudoga yetken datı, Hoca deyilgen bargan kışım, bilgen tuzamın hürmeti. Saklasın da bir Xudayım, alganım çok da ılayım. Hoca diyelge haber bergin, onda vardır ey kıflegayim.
Koca dijelgey haber kılına onda vardır himçekdeşin saklasın dayana Allah talam Bızıl handırey kurgan karam Koca dijelgey haber kılına vardır cedgerey digen balam Dayra dayna tula dedi hanımlar evla dedi Çılam çıksa gelger balam yana atan kira dedim Mumracılan közüne Gaz işitti de sözüne Haklaydıydı de canı var Hakimnin çeken tılsını Şaparıda hat vardı Onlar küterdi özünü Bimar antaktı davağa Tavlar antaktır havağa Pervez kıladı canıvar Küterildi de havağa Yarlagatıydı kolağa Getkiler şırıntılıgayım Yoldaşının ey kadın Arap Cüneydi hayat yirgayım Mana şunda canavar gaz tuzdum hürmetli hakiminin cılağını işitip şaparında hat var Kocalık'ın eline jöneyberdi. Mana gaz canavar uçup Kocalık'a keleversin gapta yana Kocalık'tan eşitin. Atasının ketganiga 7 yıl o'tganida yenada qursaqda qolgan jadigar jetin tug'ilganida bilan 7 yoshda bo'lganida otaning xabarini yenadan bilgan edi. Hammasi qoldigan bilan Sultanat bek bo'lgan mamlakatda qullarning bari sho'x bo'lgan, barining qoni to'q bo'lgan. Boy bo'ri chol bo'ldi. Belki çok tal bo'ldi. Endi karvanlarga o'tadigan yo'l bo'ldi, gapning ma'nosi yo'l bo'ldi. Boy bo'ri o'lmayin desang, Hakimbek tug'ilgan kuni birgina ko'galcha tuya tug'ilgan edi, birodarlar. Ko'galcha tuyaning enasi o'lgan edi. Ko'galcha tuya yetim bo'lib qolgan edi. Hakimbekning enasi shunday olib edi. Jelinim yurganda oldiga tushib ayt qiladi, xalaqit beradi deb, iki jelinni orqasidan eynidan oshirib orqasiga taylab qo'yardi, o'rtasidan jippini baylab qo'yardi. Hakimbek o'ynab kelib, orqasidan kelib yemardi, sutimning hammasi yerga to'gilib ketyapti, bolam shug'ana tuya o'lib qolmasin deb ko'galcha tuyanni bir jelinni beradi, birovini ham Allohim yemardi, ikkovi shirxo'ra bo'lgandi.
bay böyle kör gelegen kirasen şu tüyanı bakıp jüresen şundan başka sana barlık vermeyim dep. Bay böyle kördük bultantaz kulu mamlakatga bek bolgan adamlarning bari şoq bolgan. Gapni biriktirip beklik şahanasının barchasini talab alıp bay böyle kördü tüya bagban kılıp jibergen edi. Qaldıga hem zulüm kılganda barşanga hem zulüm kılganidan. Ana amması bilen qaldıga amması bilen Jadigar jetim bolam 60'da 70'da qurlagan taka qoşqarlarni çöllerde bağıp yürərdi. Günlerden bir günü lekin menin begbaşçalar, baybaşçalar qo'liga parlı sarıcı aydı alıp çılbırtın çölüge, havdaktın kölüge avga baramız. Deyişim lekin bana Jadigar bilen qaldıganın üstten kelip qalıp jetim sen avga barmaysan mana bizler avga ketayapmiz degenden keyin Jadigar jetimning ko'ngliga keldi o'layina. Mening ham otajonim bo'lganda menga ham tulpor otlarni berardi. Shular bilan men ham avga borardim da. Jetim bo'lmay men o'layin. Endi qanday qilayin? deb ammasining qoshiga kelib, "Qaldiga amma, yolg'onchida yurgunligim qolmadi, ayjahar odam qoni. Hech bo'lmasa ham menga bir cho'bir ot bilan bir qarshiga qush topib bersam qaytadi. O'zim kelib o'zim ketamanmi? Doimo jabr istamaydimmi? Ammajon tilab bo'lsa ham bir cho'bir ot bilan bir qarshiga qush topib bergin deb ammasiga zor qilayotgan joyiga keldi. Yetemdeki cabere ucundan ötem varaldı. Özen gördüm ahvalimde amma bay baccalarım Allah baradı. Sağırakına öptüm gülema senin ağan hamdar yağday dolama ne ödeysen kulak salgana ay amma amma canım atacağım gidemeyim. Son cürevdim kaldın aile geçelim. Koy koza oday kaldım da oğlum çeşidim. Ölgem boza orastan açkana ay amma
bellemez. Kulak salgın erzim tanrap ama ay sağırına tilep bir geç burada. Bilmesem devir süreyen bul dünyanın küreyen hiç boğmasa oturan bir gün çuğura değil. Bekler minen ama Allah bırakın. Minday amman kuna bitib bilmasa şunday kunda atacağım olmasa Xudo mening aql hushim olmasa Qur'onda topa olmayman Jadigai ama sana naman mende köylük olmasa ya. Benim bolsa o da medetkar koyalsın kocan şakar batırlar avcadigar kim bulavdu barabar bir Xudoga yelanayek jadigai bir Xudodan boshqa ağa kim borov jadigarning qomatlari bugildi ustixona kirday bo'ldi sig'ildi yolg'iz yona xalqima tig'ildi hammasi o'lim bisodini ay eshitdi ota deydi kesak tishlab yiqildi qoyildarim qoqdim ziniga kim boravdi otasining kiyniga nasab bo'lsa otam kelar og'am dey oq bilagin o'rab sonda bo'yni go'yov Şunda kaldığa aytdi, ağam Qatarda narım olmasa, kirdi karım olmasa, aralağın bazarım, yurgan rozgarım olmasa, atacanım olmasa Hanım lekin bana Qaracan degan atanın dostu var da bir meclis taptırıp bölüp deyişken, kıyamet günü deyişken, at ayamay binişken, ton ayamay kiyişken Qana atanın hürmetiga bir gana çobur at bilan qarşıga qish beremakan barib so'rayıq deb, qo'lidan jadigarni ushlab Qaracan bekning lekin mana ro'zg'orga vataniga kelib qoldiga ko'zdan qatar-qatar yosh silib ko'nglida ruhxon ezilib Uydanmisiz bobojon?
Dostunun sağırı geldi de paradanla karab bana yıkavı gapirdiler da peskince yakan.